yaxshi bizlar, bizlar mashhur bizlar. Hamma show, hamma pul, juda ko'p yutqizganman. Boks karyeramni tugatish xayolimga keldi. Shahram G'iyosovni endi internet tarmoqlarida ko'rmaysizlar. G'alabani Cristiano Ronaldo uslubida nishonlardingiz. Shundan nega foydalanmay qo'ydingiz? Hech qachon yutqizishdan qo'rqmanglar. Men shunaqa ringga chiqamanki, shaxmat o'ynayman. U ham men bilan shaxmat o'ynaydi. Bir san'at bu ham. Men o'ylayman, umuman korrupsiya yo'q. Bizning boksda. Men qolgan sportni aytmayapman.